Biza bugun 22-поток hajjomalik kursini tugatib, sertifikatlarimizni oldik. Hammamiz judayam xursandmiz. Shaxsan man o'zim Buxorodan kelib, Dilshod opam kurslarida o'qidim, judayam xursandman. Oldiniga oilamdagilar sal qarshi bo'lishdi, baribir hamma hajjomalar bir xil olur deyishdi. Man Dilshod opam o'zlaridan hijoma olib, oyim bilan kelganlarimda, oyim shaxsan o'zlari Dilshod opa bilan suhbatlashib, ularni yaxshi ko'rib qoldilar. Shundan keyin ko'ndirish ham sal oson bo'lmadi. Shundan keyin Dilshod opani ko'rganlaridan keyin o'zlari yaxshi ko'rib qolib, rozi bo'lishdi. Bu sunnat amal ekanligi uchun judayam izsiz, og'riqsiz qilib o'rganib oldik. Hammamiz xursandmiz. Moddiy tarafdan sal qiynalib, baribir tushuntirib, shunaqa ba'zi narsalarni sotib kelgan qizlar ham hech ham afsuslanmadi. Man o'zim ham shunaqa tillamni sotib keldim, lekin afsuslanmayman. Inshaalloh, kelinglar, man tavsiya qilaman Dilshod opamni kurslarini. Dilshod opaga alohida katta rahmat. Alloh ulardan rozi bo'lsin.